Yig'ishtiramiz. 21 milliondan kami bor. 21 million so'mdan kami bor. Сразу o'tib beradi. Akalar, bittasini yoqtirdim. Begdiyor, ber menga, o'zim 6 oy, 7 oy yemlab, 2 barobar puliga sotaman desa, qancha qilamiz, aka? Narxini yengil qilamiz. 12 million 500 dan. 12 million 500. Yana kami bor. Kami bor, a? Kami bor. Chillab. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, Abror Ali kanalining ashaddiy muxlislari, buqish qozilari, chorva qozilari. Bizni kuzatib boruvchi obunachilar, like bosib tursalar, xudo xolasa narxi yengil, zotli buqalar bugun siz uchun bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Siz uchun to'liq ma'lumotlarni o'z akamiz o'zlaridan yoritib beramiz. Bugungi sanamiz 3 noyabr, hafta kuniga dushanba. Dushanba kuni hammalaringga xayrli va barakali bo'lsin. Mana bunday buqani ko'rib turgan bo'lsangiz, like bosmasalaring bo'lmaydi, akalar. Bu tarafda o'zimizda местный buqalarimiz bor, bu tarafda zotlilarimiz. Bu tarafda Otabek akamni o'zlari. Alaykum, aziz obunachilar. Aka, zo'msiz? Charchamayapsizmi? Charchamasdan. To'rt bosh toza австрийский sementallarimiz kelgan. Hop. Mana ikkalasi 2 oylikdan, mana ikkovi 52 kunlikdan. Bu ikkalasi 52 kunlik. Ha, to'rtovisi ham buqacha, xudo xolasa. Bunisi 2 oylik, a? Nima bersa yeyishadi. Narxlari 21 million so'mdan kami bor, telefon qilishaveradi, tag'in kelishtiramiz. 21 milliondan kami bor. 21 million so'mdan kami bor. Xudo xohlasa. Chiroyli qilib o'tib beramiz. Akalar, pastda raqamni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. Bu tarafda o'zimizda местный buqalarni chiqarishda davom etamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, like bosamiz, akalar. Bu tarafda akamizni o'zlari, Vigdor aka. Zo'msiz? Charchamasdan. Avvalan yaxshimisizlar? Rahmat, aka, Like olib bosib oldingiz, a? qo'llab turasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bo'ldi. Narxlarni yengil qilib beramiz, xudo xohlasa. Ha, bu tarafdan kattalardan boshlayveramiz, aka. Ha. Xo'p. Boshidan boshlayveramiz mana kattalardan. Xo'p. Keyin narxlari yengillab ketaveradi, bo'ylari ham. Buni yeb ichishga bir hafta garantiya beramiz. Yeb ichishga bir haftadan garantiya. Nimadan sinovda o'tdi, aka? Quruq pahol beryapmiz hozir. Quruq pahol. Silasam yeyapti. Ha, Silasam yeb turadi, o'rganyapti. Sekin-sekin o'rganib oladi. Bu dalani vaji, tog'ni vaji, ha? O'shaning O'shaning uchun uchun sinov ko'rmagan. Sekin o'rgatib olasizlar, akalar. Xo'p, buni Bo'ylari necha, aka, buni? bo'ylari 1.5. Bo'ylari 1.5. 1.5. 1.5 chiqyapti. 1.5. O'lchadim-da, sekin. Xudo 1.5. 1.5 bo'ldi. Xo'p, narxini 13 million 500 qilib beramiz. 13 million 500. 13 million 500. Bo'ldi. Yana kamini o'tib beramiz. Bo'ldi. A, yakkalabga, aka, hammasi. Ha, ozgina kamini qilib beramiz sunnatiga. Bo'ldi, akalar, bu 13 million 500 ming. Mana to'rttasini aytamiz bir joyga. Bu to'rttasi birda. Bular bir plyusdan Belida bo'ladi. полоса si bor. Mana birinchisi oq oyoq. Birinchisi, ha, ikkinchisiga ola. Ikkinchisi ola. Mana dumoq uchinchisi. Uchinchisi. Va mana oxiridagi to'rtinchisi. Bir qator ko'raveramiz. Orqa holatlari, kasalliklari xudo xohlasa yo'q. Mana burun holatlari ham идеальный turibdi, ko'sh qaytarib turibdi. Zo'r mollar, xudo xohlasa. Akalar, xonadondan sotilyapti, garantiyasi beriladi, bir hafta yeb ichishiga xudo xohlasa, akamiz o'zlari kafil bo'ladilar. Beramiz. Доставка miz qayergacha, aka? Vodiy bo'ylab beramiz. Vodiy Toshkentgacha bo'ylab, beramiz. Toshkentgacha. Kelish olsa masalan, Samarqandgacha ham. Samarqandgacha. Bo'ldi. Hop, to'rtalasi bo'yini bir plyusga olsin. Bir plyusga. Aha. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, To'rttasini yoqtirdim. Begdiyor, ber menga, o'zim 6 oy, 7 oy yemlab, 2 barobar puliga sotaman desa, qancha qilamiz, aka? Narxini yengil qilamiz. 12 million 500 dan. 12 million Yana 500 ming. kami bor. Kami bor, a? Kami bor. Chillab. Barakasini bersin. Agar tanlab olaman deysa-chi? Tanlab olsam, Qancha plyus, plyusi yo'q, qancha? Shu narxda olishaveradi. Shu narxda, Shu narxda. gap yo'q, aka. Keyingisiga mana. Ha, hammasini olsa o'tib beraman. Tanlab olsa plyusi yo'q, o'sha narx. O'sha narx, ha? 12 million Bo'ldi. 500. Mana ikkitasini bir joyga qo'yamiz. Ikkitasi bir joyga. O'ynoqlab turgan, ha, qara. Kasal mol quruqlarni ham kerak bo'lsa Bu qimlat ikkitasini olmaydigan degani holat o'zi bo'ladi. birga qo'ysam bo'ladi. Bo'yi haligi zoti va yaxshiroq. Yaxshiroq, ha? Ha, mana tumshuqlarning kallasini ko'rsating, ikkalasi bir xil, asab. To'g'ri, ajratolmaysiz oldindan qarasangiz. Bir xil. Ikkita bir xil boqaman deganlarga bu. Shvedda ham zo'ridan ekan. Orqa taraflari. Qarang. Katta buqani вид ini beryapti. Bu ikkinchisi. Ikkinchisi. Buni bo'ylari necha, aka? Bo'yi Mana shunga bitta 95 sotang. plyus. O, qarang, ajrab ketgan, ha? 98, 99 shunaqa chiqyapti. Shunaqa bo'lsa kerak. Xo'p. 95 plyusga olishaversin. 95 plyus, ha? 98 chiqyapti. Buni qancha qilamiz, aka? Bular ham 12 million 500 dan. Bu ham 12 million 500. Kami bor. Kami bor, ha? Chiliq kelishtiraman. Buni donalabga olsa ham kam bor 12 million 500 dan. E, gap yo'q, aka. Buni alohida qo'yganim ikkalasi bir xilda. Bir joyga olsa Bo'ldi. maza Aka. boqsa. Hali bitta oladigan kam bo'ladi. Ha. Jup qilib olay deyishsa, o'shanga hali par bo'ladi. Parlab qo'ydim. Ana, aka, belida полоса si bor-da, ana. Oq Uchtasini quloq, oq tumshuq. bir joyga qo'yamiz. Mana Uchtasi birinchisi birja. Dumog'i, Aha. mana ikkinchisi, Mana shu ham zo'r narsa ekan. mana uchinchisi. Bunisi uchinchisi. Hammasini Ikkitasini belida полоса si bor ekan, keling. Xo'p, bularni narxini 12 milliondan o'tib beraman. 12 million o'tib beramiz. Uchalasini bir joyga. Ha. Uchalasini bir joyga olsa 11 million 800 olsa. 11 million 11 800. million 800. Barakasini bersin. Tanlab olsa 12. Tanlab olishga 12 milliondan. Uchalasini bir joyga olsa 11 million 800. Gap yo'q. Xo'p, mana bu uchalasini ham bir joyga qo'yamiz. Puli yengilroq-da. Puli yengil. Sifati Tim zo'r, qo'rg'on. puli yengil. Faqat joni kichkinaroq, lekin zo'r mollar. Ha, 1-2 oy yemini yeb berishsa, narigilar bilan teng bo'ladi akalar. Quruq xashakni o'ziga ham foyda kiraveradi. Mana birinchisi Birinchisi. Qorabayir. Buni bo'ylari necha chiqadi aka? Bo'yi 90 dan. 90 dan, ha? Uni ikkinchisi shvedcha. Gap yo'q. Xo'p, mana uchinchisi. Boshlari ham mana. Zo'r. Ko'vish turgan holatdan ham ko'vish qaytaryapti akalar. Buni qancha qilamiz aka? Uchalasini bir joyga aytamiz. Donalab olsa 10 million 500 dan, uchalasini bir joyga olsa chiroyli kamini qilib beraman. Qancha qilamiz? 200 mingni o'tib beraman donasi, 10 har birini 600 ming o'tib beraman. Barakasini bersin. Gap yo'q ekan. Mana ikkita bor. 1 million 300 ming bo'ldi. Keyingisiga bor ekan. Mana ikkitasini haqi baylamadi, hisob ketdi bular. Mana hech O'zi alohida ajrab Ha, ko'rsatgan haligi ekan buqamiz ekan. Vajlar. Orqalarini qarang. Bahba qilib sovurgan ekan. Kichkina buqa bo'lmasa. Umuman dahshat. Erkakka mol. Orqa holatlari стойка si ham Hamma zo'r yo'q, ekan. zo'r. Maza qilib boqadigan. Qarichim 25 santimetr. 40-55 chiqadi ekan. Mana ikkitasini bir joyga qo'yamiz. Buni shved bor. Biz ham zo'r ekan. Bu ham zo'r. Vallohlari ham bor ekan. Aldaga 20-17 ekan. 20-17. Bundami yo'q? Cho'tka ekan. Ikkitasini bir joyga aytamiz. Qancha qilamiz buni endi? Bu bo'yni yetib ketay, bu 1.7, narigi 1 plyus. Bunisi 1.7 shvedimiz, bunisi 1 plyus. Lekin ko'chati zo'r bunisi. Ko'chati zo'r. Xo'p, bular narxini 14 million aytamiz. 14 Kami bor, million, kami kelishtirib bor. beramiz, ha. Gap yo'q. Bir joyga olsa 28 million, 27 ga ketaveradimi bir joyga? 27 emas, o'tib beraman. Sunnatiga chiroyli o'tib beraman. 100 ming, 200 ming o'tib beraman. 100 ming, 200 ming. O'shanda 27 million 800 bo'ladi. Qancha? 27 million 800 bo'ladi, to'g'ri. 27 million 800 ga ikkalasini beraman. Barakasini bersin ekan. Ikkalasi ham zo'r holat. Mana ko'chasi zo'r ekan ekan, qarang. Boqaman desalar ham Ikkalasini to'ndan uraveradigan qo'yamiz. Mana shvedimiz. Bu shvedni ham suyagi zo'rda. Suyagi zo'r. Qarov kerak bunga ozgina. Gap yo'q ekan. Akalar, shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, do'st birodarlarga yuborib, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar. Keyingi safar bundan da arzon buqalarni qo'yishda davom etamiz akalar. Bizni manzil yana qaytarib o'tamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar qishlog'i Qatonidamiz. Begdiyor akamni mol firmalarida. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar.